Uy joyiga muhtoj yosh oilalarga ipoteka kreditlari ajratiladi. Joriy yilning 20-aprel kuni qabul qilingan 66-son Prezident farmoni bilan 2026-2030 yillarga mo'ljallangan Yangi O'zbekiston yoshlari 2030 strategiyasi tasdiqlandi. Farmonga ko'ra, 2027-yil 1-yanvardan uy joyiga muhtoj yosh oilalarga birlamchi bozordan kvartira sotib olish uchun quyidagi tartibda ipoteka kreditlarini ajratish yo'lga qo'yiladi. Ipoteka dasturi doirasida ipoteka kreditlari bo'yicha hisoblangan foiz to'lovlarning Markaziy bank asosiy stavkasidan oshgan qismi davlat byudjetidan qoplab beriladi. Quyidagi asosiy ijtimoiy mezonlarga muvofiq keladigan yosh oilalarga ipoteka krediti ajratiladi. Ariza beruvchi hamda uning turmush o'rtog'i 30 yoshdan oshmagan bo'lishi. Ariza beruvchi hamda uning turmush o'rtog'i nomida so'nggi 3 yilda mulk huquqi asosida ko'chmas mulk mavjud emasligi.